Assalomu alaykum, aka. Men chaqirdingizmi? Boshdan beri qarab turibman, aka. O'tgan ketgan qizlarga qarayapsan. Nima ish qilasan o'zi? Studentman, talabaman. Ne boshdan beri siqilib o'tirsan? Roltinga pul yo'q edi, xlebga qornim och og'riyapti. O'shanga ozgina siqilayotgandim-da. Bo'pti, aka, qara. Qorning to'yg'izishga pul beraymi yoki qizlarga olib boraymi? Qornim och, aka, mana. Ha, aka, baribir o'qiganliging bilinadi, deb oru. Hozir shoshilmay tur. Oke. Ha, aka. Ana oshqozon bilan maslahatlashdim. Chidayman, deb o'tirib oling. Oilangiz nechta farzandsizlar? Bitta o'g'il. Kenayimchi? Bitta qiz. Qarang. Xotiningizni, onasini, erini, qizini, eri sizga kim bo'ladi? Bojam. Assalomu alaykum.